Ozodlikning Farg'ona viloyati kuch ishlatar idoralaridagi manbasi Rishton tumanida ikki jangari ayolni qo'lga olish amaliyoti hozircha natija bermaganini bildirdi. Lekin manbamizning aytishicha qurollangan ayollar hamon Rishtonning Qirg'iziston bilan chegaradosh Qalaynoq qishlog'ida ekaniga doir asosli taxminlar bor. Kecha kechqurun soat 10 lar atrofida Qalaynovda ikki ayolni mahalliy aholi ko'rgan. Lekin xavfsizlik kuchlariga bu haqda xabar qilingunicha ular g'oyib bo'lishgan. Shundan keyin Qalaynov qishlog'ining Qashqaryon mahallasida posbonlardan biri qo'lida ratsiyasi bo'lgan bir shubhali ayolni ko'rgan. Lekin u yordam chaqirgunicha ayol yana berkinishga muvaffaq bo'lgan. Posbon mahalladagi bog'ning ichida ayol ratsiyada turk tilida gapirayotganini eshitgan. U turkchasiga "Geldim" degan gapini eshitib qolgan. Posbon sheriklarini yordamga chaqirguncha ayol devordan sakrab o'tib o'sha yerdagi hovlining makkapoyasi ichiga kirib ketgan. Posbonlar zudlik bilan uchastka noziriga qo'ng'iroq qilgan, lekin voqea joyiga yetib kelgan qidiruv guruhi ayollarni topa olmadi. Dedi Ozodlik manbasi. Uning aytishicha hozirda qidiruv ishlari yanada kuchaytirilgan tarzda davom etmoqda. Hozir 200 ga yaqin guruh qidiruv ishlarida qatnashmoqda. Mahalla fuqarolar yig'inlari va posbonlarga tegishli ko'rsatmalar berilgan. Mahalliy aholi orasida qurollangan ayollarga yordam berayotganlar bo'lishi mumkinligi ehtimoli tekshirilmoqda, lekin hozirgacha bu aniqlangani yo'q, deya bildirdi Farg'ona viloyati kuch ishlatar idoralaridagi Ozodlik manbasi. Rishton tumanida yirik qidiruv amaliyoti 16 avgust kuni to'pponcha va granata bilan qurollangan hamda xudkush belbog'ini bog'lagani aytilgan ikki noma'lum ayol mahalliy aholi xonadonlariga bosqinchilik uyushtirgani haqidagi xabarlar ortidan boshlandi. Ozodlik manbalari tuman ko'p sonli xavfsizlik kuchlari tomonidan qurshab olinganini aytmoqda. Xavfsizlik idoralari tumanda tarqatgan qidiruv xabarnomasida ayollarning fotorobotlari va ularga oid tafsilotlar berilgan. Xabarnomada aytilishicha 16 avgust kuni qurollangan ikki noma'lum ayol dastlab Rishton tumani Qalaynoq qishlog'ida yashovchi O. Alimovaning xonadoniga bostirib kirgan. Alimovaning baqirib yordamga chaqirishi ortidan qurollangan ayollar noma'lum tomonga qochishga muvaffaq bo'lgani aytilmoqda. Shundan keyin noma'lum ikki ayol, deyiladi xabarnomada, Rishton tumani Oqyer qishlog'i Qum mahallasida yashovchi O'rinboyevlar xonadoniga bostirib kirib, xonadon bekasi D. O'rinboyevani pistolet bilan qo'rqitib pul talab qilgan va uyidagi ikkita sandiqni buzib 500 ming so'm pulni olib qochgan. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tarqalgan qidiruv xabarnomasida ayollar 35 yoshlar atrofida ekani, biri turk millatiga mansub, ikkinchisi o'zbekka o'xshashi yozilgan. Qidiruv e'lonida ayollarning ikkovining ham belida shahidlik belbog'i borligi aytiladi. Xabarnomada shuningdek ayollar F1 rusumidagi granata va ovoz pasaytirgich o'rnatilgan to'pponcha bilan qurollangani ham qayd etilgan. Jangari ekani aytilayotgan ikki ayolni mahalliy aholi bir necha marta ko'rganiga qaramasdan tumanga tashlangan ko'p sonli xavfsizlik kuchlari ularni topa olmayotgani hamda rasmiylar va mahalliy matbuot bu haqda ma'lumot bermayotgani rishtonliklar orasida turli mishmishlarning urchishiga sabab bo'lmoqda. Rishtonlik faol Bahodir Eliboyevning Ozodlikka aytishicha, mahalliy aholi orasida mazkur holat hukumat tarafidan maxsus uyushtirilgan provokatsiya degan gap so'zlar tarqagan. Endi rasmiy bir ishonchli xabar bo'lmagandan keyin biz bu atayin uyushtirilgan deyilyapti. Shu yo'l orqali chegaradagi bog'lar, xonadonlar ko'chiriladi. Oldindan bor edi ko'chirish, lekin sabab yo'q. Endi shuni sabab qilib bog'larni ko'chirishadi, uylarni yana ko'chirishadi. U bir yilgiga o'xshadi degan variant ham bor. Ikkinchi taxmin, har yilgidek mustaqillik bayramidan oldin xalqni hushyorlikka chaqirish va chegaralarni mustahkamlashga atayin yana atayin uyushtirilgan deydi rishtonlik faol Bahodir Eliboyev. Farg'onadagi manbalar xabariga ko'ra, vodiydagi Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlariga kirish postlarida nazorat kuchaytirilgan. Ushbu viloyatlarning qo'shni davlatlar bilan chegaralaridagi postlarga ham qo'shimcha kuchlar tashlangan. Shu kunlarda nafaqat vodiyda, balki O'zbekistonning barcha hududlarida mustaqillik bayrami oldidan xavfsizlik choralari kuchaytirilgan.